Assalomu alaykum hurmatli do'stlarim. Siz bilan yana diydor ko'rishganimdan xursandman. Bugun Zemin Sahmedovaning Psixologik parhez yoki men ozishni xohlayman kitobi asosidagi video treningimizni birinchi sabog'ini boshlaymiz. Avvalo siz kimsiz degan savolga javob berish orqali sizning tanangiz va sizning organizmingiz qaysi modda almashinuvida ishlayotganligini sizga tushuntirib o'taman. Sizning ruhiyatingiz nimaga tanangizni hurmat qilmay qo'ydi? Nima uchun ruhiyatingiz mana shu qiynoqlar va azoblar bilan tana bilan tortishmoqda? Yoki ana shu semirib ketgan o'ta vahimali bu semizlikka befarqlik bilan javob beryaptimi? Hayotda o'zingizdan ko'ngiz qolmadimi? Zavq olaman degan joyingizda bu semizlik, og'ir vazn sizga xalaqit bermayaptimi? Sizning tanangizda modda almashinuvi nima uchun zaxiralash va zaxiralash rejimida ishlayapti? Nima uchun? Qabulimga kelgan bir ayolning gaplarini sizga o'qib eshittirmoqchiman. Psixolog opa, bilasizmi, semizlik qanchalar nafratli. Doim terlab yurish, biron joyga o'tirishdan avval bu stul seni ko'taradimi deb o'ylash, balkim mashinaga o'tirayotgan paytda ularni qiynab qo'yaman. Bu joy menga kichkina deb o'ylagan paytlarimda azobini sizga aytib yetkaza olmayman, dedi u ayol. Opajon, menga oson tutasizmi? Men ham odamlarga o'xshab lip-lip etib yurgim keladi. Dunyo menga qorong'i bo'lib qolgan. Taksi to'xtatayotganimda bitta bo'sh o'rin bo'lsa, ana shu joyga sig'maganligimdan taksi mana o'mik ketayotganligini. Biron joyga borganimda mana shu semizligimdan boshqalardan qanchalik uyalganimni bilsangiz edi, dedi u ayol. Bilasizmi, mazali, shirin ovqatlarni ko'p va ko'p yemayman aslida. Ammo nimaga semiraveraman, ayting? Menimcha bu semizligim ana shu farzandimni tuqqanda ko'p gormon olganimdan bo'ldimikin, opa? Yoki hayotda juda ko'p azob chekib, ana shu stresslar ham semirtiradi, deydi-ku. To'g'rimi, opa? Oyoq kiyimimni aytmaysizmi? Oyoq hamma chiroyli oyoq kiyim kiysa, qishda ham, yozda ham shippak kiyishga majburman. Agar bu vaznim bilan ko'p yurganimda oyog'imni shishib ketganiga tufli, etik degan narsalar chida olmaydi. Men o'zimni yomon ko'rib qoldim. Bu semizligimmi, bu vaznimmi yomon ko'rib qoldim, dedi bu ayol. Eng katta o'lchamli kiyimni qidirib do'konlarda aylanaman. Biram chiroyli kiyimlarni ko'rib oldidan indamay o'tib ketaveraman. Chunki menga loyiq kiyim juda ham kamchilik do'konlarda topiladi. Bilasizmi? 160 kilolik vaznim bilan biroq meni ishga olatib bo'lasizmi? Qayerga borsam vaznimdan uyalaman. Men oz olamanmikin? Har xil dori ichib ko'rdim. To'g'ri ovqatlanishni ham qilib ko'rdim. Balkim irodam yetmasmikin? Balkim meni tanamda kasallik bormi, opa, ayting, dedi bu ayol. Avvalo sizlarga aytsam, hech qanaqa kasallik yo'q. To'g'ri, semizlik kasalligi bor. Ammo semizlik kasalligi bu rak kasalligi emas. Semizlik kasalligi bu tuberkuloz kasalligi emas.
semizlik kasalligi hatto qandli diabet ham emas. Men shifokorman. Doktor sifatida ana shu semizlik kasalligi haqida sizga aniq ma'lumot berishim mumkin. Ammo bugun gaplarimni eshiting va xulosa qiling. Semizlik kasalligi bu rak emas. Uni yengish mumkin. Hatto rakni yengandik. Bu modda almashinuvini boshqa rejimda ishlashi xolos. Semiz Ahmedova qanaqa rejim ekanligini tushuntirib bersangiz degan savol keldi xayolingizga. Shu joyda men sizga to'plash rejimi va sarflash rejimi haqida tushuntirib beraman. Mana tashqi dunyodan sizning tanangizga mahsulot keldi. Bu ovqat, sharbat, suv va hokazo. Endi tana, miya boshchiligida mana shu kelgan ovqatni biryo'l qiladi. Ya'ni uni hazm qiladi-da, qaysisini saqlab qo'yadi, qaysisini haydab chiqarib yuboradi. Mana shu joyda sir ochiladi. Kimdir organizmi kerak mahsulotni gina saqlab qoladi. Kimdir organizmi esa keragidan ortig'ini o'zida saqlab qoladi. Keragidan plus yana kerak ortig'ini saqlab qoladi. Shunda birinchi organizmda modda almashinuvi to'plash rejimida ishlamaydi. Sababi ertangi kunga ishonadi. Sababi ertaga yana ovqat yeyishiga ishonadi. Sababi mana shu kelayotgan ovqat bugunga yetadi. Mana shuni yeymiz, qolgani chiqib ketishi kerak deb ishonadi. Hattoki tashqaridan kelayotgan ovqatni keragini yeydi va keraksizga ishtahasi to'xtab bo'ldi degan nuqta qo'yiladi. İkinci rejimde ise kerak, yana kerak degan to'plash rejimi bilan organizmni modda almashinuvi ishlaydi. Bunda nima bo'ladi? Bunda yog' yig'iladiki qayerda? Qon tomirlarini ichida. Shu sababidan jigarda. Shu sababidan yurakda. Hamma joyda yog' bosishi boshlaydi. Qavat va qatlam bo'lib yog'ga o'raladi. Organizm zaxira qiladi. Ertaga kunga ishonmaydi. Yana ovqat kelishiga ishonmaydi. Nimaga bunday bo'ladi? Kimdir ertangi kelajagiga ishonadi. Ertaga bundan ham yaxshi bo'ladi deydi. Ertangi kunim rizqga to'la. Agar rizqim bo'lsa, men o'shaniga shukr qila olaman deydi. Va kimdir organizmi ertangi kuniga, hatto buguniga ham mutlaqo ishonmaydi. Va organizm ana shu miyani aytganini bajarishni boshlaydi. Zaxiralash rejimida modda almashinuvi o'z ishini bajaradi. Endi kerak degan modda almashinuvi ozgincha yog'ini ishlatadi bo'lasizmi? U hech qachon ishlatishni xohlamaydi. Qorni och bo'lsa, ber deydi. Yig'ib qo'ygan yog'ni ishlatmaydi. Ya'ni bitta xulosaga kelishimiz mumkin. Siz miyangizdagi bugungi kuningizga va ertangi kuningizga ishonch paydo qilishingiz kerak. Hozir o'tmishingizga qarang. O'tmishingizdagi nonsiz kuningizga, nonsiz deb atamang, roza kuningizga bir qarang. Ana shu ovqatsiz qolganingizda, bugun uyimga nima olib boraman deganingizda, sizning miyangizda, ong ostingizda jarohat paydo bo'lgan edi. Balkim och qolishdan qo'rqish jarohati paydo bo'lgan edi. Mana shu jarohat sizni yana jarohatlamoqda. Ovqat yegin, yig'ib qo'ygin. Va siz kerak rejimida ishlamoqdasiz. Endi
o'tmishingizga qarang. O'sha qaynoqli azobli kunlarda ham nasib qolmaganmidingiz? Men 100% ishonaman. O'sha kunlardan o'ta olgansiz. Ya'ni o'sha kunga qaytingda jarohatga malham bering. Uniting, kechiring. Sizga shu qiynoq kunlarini bag'ish qilgan insonlarni bir martasiga kechirib yuboring. Endi bugungizga qayting. O'zingizga qarang. Mana shu tana sizniki. Ortiqcha 10 kilo, 20 kilo, balkim 60 kilo yo'g'am sizniki. U sizning qo'lingizda. Faqat sizning aytgan gaplaringizga muntazir turibdi. Agar siz chiqib ketasan, men yengil lip-lip etib yuradigan insonga aylanaman desiz, siz aytganingizni qiladi. Hoziroq kelajagingizga nazar tashlang. Sizda nonsizlik, keraksizlik, balkim xo'rlanish boshqa bo'lmaydi.